kasallari yo boshqasi chiqmadimi? 1,800,000 olingan ekan. Ikkitasi 1,5 olingan. Ikkitasi 1,5 ekan. Hayron qolib ketdim-da, buni uncha muncha joyda bunaqa boqilmaydi. Mana. Eng arzon uslubda qo'y boqish. Endi Saydulla, bular daromad qanaqa bo'ladi? Daromadi 27-28 100 yillik 4. Bismillahirrohmanirrohim. Sardorbek bir dehqonchilik joyidan bo'lsin. Dehqonlardan bog' haqida bo'lsin degan akalarimizga. Dehqon akamizni qo'y fermalarga yetib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chorva Abzor kanalining qadrli obunachilari va bizning muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'y ishqibozlari, sog'liq ishqibozlari va kanalimizda shaddiy obunachilari. Sardorbek kanalingizda mehmonmiz. Bir sog'liq boqishni ham o'rgating, maslahatlar bering. Bir fikr almashaylik degan akalarimizga, obunachilarimizga. Bugun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Bugun Saydulla do'stimiz. Assalomu alaykum. Saydulla jon, bormisiz? Yaxshimisiz? Xo'p, bugungi DSM kamiz nechta boqilyapti qo'y? 10 dona boqilyotgan. 10 dona. Ha, 7 ta sog'liq, 3 dona qo'chqor. Endi hammani ham 100-100 ta boqqan sharoit yo'q. Obunachilarga endi mana 10 tani yangi qilib boqish haqida chiqarib beramiz, ha? Hali yangi ro'zora kelamiz, 10 tadan boshlashaveradi. Mana. Xo'p, hurmatli obunachilar, videoni albatta oxirigacha ko'rib, lekin akalar, like bosib turamiz, mana. Kanalimizda mehmonlar, o'ng tarafingizda obuna yoki podpisatsiya chiqadi, shuni bir marta bosib, qo'ng'iroqchani chaqib qo'ysangiz, shunda biz kiritib borayotgan videolarni birinchidan bo'lib ko'rasizlar. Akalar, like bosmadinglar, lekin like bosinglar. Chunki qachondir kimgadir kerak bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, tayyor bo'lsangiz, biz boshlardikmi? Boshlardik. Qani endi qo'ylar? Yaxshi, xudoga shukr. 10 ta boqilyapti. 10 ta boqilyapti hozir. Bular qana qo'chqormi bular? Qo'chqor bular. Mana, akalar, bular qo'chqor ekan, mana. Necha oylik yoshlari bularni? Ularda 7-8 oylik. 7-8 oylik. 7-8 oylik. Sog'liklari nechta? Ular 4 tishdan 6 tishgacha. 4 tishdan 6 tish. Sonichi? Soni 7 dona. 7 dona, akalar, mana. Hozir bir ko'rsatib qo'yamiz, qo'raga kirib, mana. Yana bag'i davom etamiz. Yana endi palalla bor. 10 toz yangi qisirim bular bo'g'azmi? Bular hozir xudo xolasa qisir. Qisir? Ha, qisir. Mana. Yemlash kerak. Yemlash kerak. Akalar, jonivorlar ko'ringlar. 4 6 tish orasida. Ha, 4 6 tish orasida. Qachon olingan endi bular? Olingani qancha bo'ldi? 1,5 oycha bo'lib qoldi. 1,5 oy bo'lib qoldi. Ha. Vitaminkor qildirdingizmi? Hamma yerga bo'lgan. Ichida bir bosh jarayonida kasallari yo boshqasi chiqmadimi? Yo'q, xudo xohlasa zo'r qo'ylar. Sog'lom qo'ylar ekan. Haqiqiy go'sht yo'nalishida boqaman degan akalarimizga. Mana. Shunaqa akalar, go'sht yo'nalishiga o'zlari olishgan. Mana akalar, lekin qo'ylar zo'rga. Qayerdan olingan bular? Bular o'zimiz bozordan olganmiz. O'zimiz bozordan. Shohidan tiryash qilibmi? Ha, Shohidan. Bitta bozordan olganmiz. Bitta bozordan olingan. Ha, bitta bozordan olingan. Mana, bitta bozordan olingan ekan. Boqishdi 1 oy 1,5 oydan beri boqilibdi. Vitaminkorlar qilingan. Qilingan. Yaqinda qildim. Bu qo'chqorlar ham shunda olinganmi? Bular yo'q, jichcha oldiroq olingan bular. Oldiroq olingan. Nech bular bo'lgan, sir bo'lmasa? Sir bo'lmasa bular 18 dan olingan. 18 dan olingan. Bittasi qo'yimdi balasi. Mana. Bittasi dehqonchilik. Ha, bittasi dehqonchilik. Bo'y 75 chiqaveradi shunaqa? 75. Mana. Akalar, 1,800,000 dan olingan ekan. Endi bular qanaqa yem yeyapti? Bir ko'rsatib, ha? Yemini, ha? Ko'rsatib. Yemini hozir ko'rsatib qo'yamiz. Suv oldi pastiyan turadi. Pastiyan oldi turadi. Sog'liklar qanchadan bo'lgan endi sog'liklar? Sog'liklar ham shunaqa narxdan bo'lgan. 1,800 dan. 1,800 dan bo'lgan. Ikkitasi 1,5 dan olingan. Ikkitasi 1,5 ga. Ha. Endi bularda hop, rasvod qanaqa bo'lar? Kuniga qanchalik yemaydi? Nima yemaydi? Oxiridagi nima bular? Bular alaga. Xashakda. Xashak. Ha. Xashakda. Atalab beramiz. Atalab ham berilar. Mahal atalab beriladi. Mana. Bir mahal ya bitta suv tutib qo'yiladi. O, 1,800,000 olingan, ikkitasi 1,5 olingan, ha? Ikkitasi. Ikkitasi 1,5 dan olingan. Xo'p, endi yemini ko'rsataylik, endi qanaqa yem yeyapti? Bir yemlarda ham katta endi yemlarga. Akalar, mana. Men hozir bir hayron qolib ketdim-da, buni uncha-muncha joyda bunaqa boqilmaydi. Yo'q. O'zini sirlari bilan deydi, mana. Ko'ringlar. Bu oxir shayda turadi, pastiyanni. Mana. Lekin akalar, juvari poya. Juvari poya mi bu? Ha, juvari poya bilan somoni bor. Bu hozir beya qo'yib endi nima qilamiz endi buni? Ustiga atala quyamiz. Atala quyamizmi? Atala quyamiz. Uni ham ko'rsataylik endi bir. Hozir atala quyoring mana. Shuni ustiga atala quyiladi. Ha, atalani quyamiz. Gap yo'q. Qo'y, lekin boshqacha usulda boqilayotgan. Mana atalamiz ham mana. O'zlarini ko'rib turibsizlar, akalar.
Bunun içinde ne mi bu? Mekke var, kepek var, cuvarı, elgisi var. Mekke, kepek, cuvarı, ha? Şıpırgı olarak. Saydullah. Ha? Hadi ne mediyat, hadi. O da mezak var, kovunlar mı bu içinde? Kovun, poçak atayım bunlar, kışlar söyleyiz değil mi? Mekke'ne. Üyden çıkan poçam, poçam. Üyden çıkan. Ha. Böyle. Mekke'ye mi bu? Mekke'ye mi bu? Mekke'deki şılpınla pişip diyor ya Mekke. Hamileyi tükken de gör aslında. Hareketler. Böyle. Bana şu halatta tükülen mi? Tükülerdi. Bunu aralaştırırlar da ki yine. Ha, aralaştırırlar da. Olletken aralaştır, alın orada. Yapıyor oy, lakin benim birinci metre görüşmek ile bunu bakış usulün. Hemen öz bakış usulü her kılı var. Ha, aşak sal, yani alay kıl değil miydi? Hemen bir de karaladı. İn arzan üslupta koy bakış. Üç şerayet dedi. Mekke az, beyde... Aş 10 ta koyayım ucunlu yine beyde. Ha, 10 ta koyayım ucunlu. Neşte alı bu tohara? Bu tohara 50 talik. 50 talik. Yine Mekke'nin içkiler koşarız bunun içine. Mekke... Bir iki kilo, iki yarım kilo koşulardı. Mekke'nin kilogram ağız kança bunu yaptı bir... Şu günde, hazır günde? Hazır. Oldu hap koyuyorduk biz. Oldu. Ha, oldu hap koyuluyor. He. 2 kilo, 3 kilo arası da. 2 kilo, 3 kilo arası da bir kilo. Bu hazı neç mahalli ge bu? Bu iki mahalli ge. Yer talepken berilardı. Ha, yer talepken berilardı. Yer talepken ve keçik. Hazı keçik kurum berilardı, keçik feyit. O yer talepken berilardı. Künüge 2 kilo, 3 kilo mekke gitti gene. 3 tane gitti. Başkası özümüzden çıkardı değil mi? Ha, başkası özümüzden çıkardı. Başka içine aralaşmaları bana, poçoğlu. Bu yer talepken bunun sonu? Ha, yer talepken de hazır. İkincisini salınadı bir takara. Bu keçik kurum. Mana gele. Bunu hazır bir yan tayyorlashibdi değil mana. O'zlari ko'rib turibsizlar gele. Bu vabshe boshqacha tayyorlanadigan, boshqacha uslubda va eng arzon uslubda tayyorlanadigan yemimiz. Sovuqda qirsiqlar to'g'radigan gele. Dars like bosaverasizlar. Hashakka aralashtirib non ichida bo'sha bo'choqlar bor ekan. Ustidan yana hashakdan bittasi olinadi. Mana. Buni qachon beriladi bu yemni? Bunu hazır keç kurunge veremiz. Keç kurunge? Ha, esirden keygen. Hazır saatimiz netçe 2 de ötte. 2 de ötte. 3 ke var kaptı. 5 ke verilegen de. Ha, 5 ke verilegen. Şimdi alayken kuru kop kumasın da abunlaştık. Şimdi tekrar kursatıp koyduk. Hazır rejim bozuladı, hazır verip koysa. Ha, rejim bozuladı. Bu yer talep ke. Bu yer talep ke. Yani. Onu yaparak. Oyey, akala, like to sorasa like. Qo'yla buni yeb gapirib yuboradi. Qo'yla gapirib yuboradi qo'yla. Endi shu boqish jarayonida bo'kkani ham bo'ldimi? Yo'q, bo'kkani bo'lmadi. Bittasi bo'kib qoldi, yaxshi, tuzalib ketdi. Yaxshimi? Ha, yaxshi. Ko'p yeb qo'yadi-da. Ko'p yeb qo'yadi. Hozir ertalab tugunlar, hozir kechib ketdi-ki, bilamiz hozir shunda. Bilamiz. Sovib turadi-da chunki. Ha, sovib turadi. Ha, men yana bu hozir 2 mahalli. 2 mahalli. Ertalabga ham beriladi, hozir ham beriladi. Eng arzon uslubda sog'liq yemlash qishloq sharoitida kela. Bu qachon pishirilgan? Qachon pishiriladi bu? Buni ertalab pishiradim. Ertalab nechilarda? Ertalab 9 8 yarim atrofida. 8 yarim 9 atrofida pishirib tayyorlab qo'yiladi. Tayyorlab qo'yiladi. Ha, bitta 2 kilada shu olib qo'yiladi, sovib turadi bu cha. Mana. Makkasi ham lekin juda shib. 2 kilo makka bir 4 kilo bo'ladi. Ha, mana shunaqa bo'ladi. Shib 4 kilo bo'ladi. Bunoqa endi yem tayyorlash qayerda o'rgangan sen, Saydulla? O'zimiz shayda akam o'rgatgan. O'zimiz qishloq sharoitida kela boshqacha boqilgan ekan lekin mana. Xo'p, endi buni aralashtirib berilayotgan aralashtiriladi. Aralashtirib beriladi. Mana hozir aralashtirsa issiq. Issiq hozir. Ha, issiq hozir. Bu sovib turadi, berishdan oldin 1 soat 5 lariga akala. Xo'p, nima desa bo'ladi? Olyapti turib shu to'g'riga aralashtirib solinadi. Endi qo'ylarni oldiga boraylik, ketdik. Xo'p akala, mana qo'ramizga ham kirdik. Endi Saydulla, bular daromad qanaqa bo'ladi? Daromadi 1.5 oydan bir boqyapti. 1.5 oydan bir boqilyapti. 1 million 800 dan olyapti. Olinganda.
qo'ydi. Lekin etiga suv yurib qolgan. Endi olinganda ozg'in bo'lgan-a? Ozg'in bo'lgan, to'sha boladan ajragan. Boladan ajragan, ozg'in bo'lgan. Sariqlar ham lekin mana o'zini qo'yib yuboribdi akalar. Daromadga keladigan bo'lsa qanaqa bo'ladi endi realni? Realni hozirgi kunda bo'lardi, bir 2.5 ni olishaveradi. Bozorda 2.5 ni olaveradi? Bozorda olishaveradi. Endi obunachilar hisob kitob qilib olishaveradi. O'zlari hisob kitob qilib-a? 1.800 olingan ekan, 2.5 million so'mdan 1.5 oydi. 1.5. Yomon emas-a? Ha, yomon. Mana. Akalar o'zlaring ko'rib turibsizlar. Uni zotini qizig'i yo'q-a, go'sh yo'nalishiga bular-a? Go'sh yo'nalishiga-da endi. Go'sh yo'nalishiga. Mana. Buni Qirg'izdan o'tgan, Palanjayda o'tgan demaymiz. O'zimiz jaydari qo'ylar. O'zlari ko'rib turibsizlar. Qo'chqorlar qancha tortadi hozir premyerni? Premyerni bular ham bir 27-28 dan oqlaveradi. 27-28. Omad endi bir 26 dollarlar-da. Lekin yomon emas. 1.5 oy shular emi? Ha, 1.5. Yo, bular 2 oycha bo'ldi. 2 oy bo'ldi. 2 oyda 1.800 olingan qo'ylar 2 oyda 2.600, 2.700 ming bo'lyapti. Gap yo'q. Lekin shu qo'y boqsa foyda qilaveradi-da? Ha, foyda qilishaveradi, xudo xolasi. Ota bobolarimiz ham shu paytgacha qo'y boqib kelishgan. Qo'y boqish sunnat deydi-ku. Qo'yda baraka bor ekanlar, mana. Lekin olayotganda bir e'tiborliroq bo'lish kerak. Qimmat olib, qimmat olib qo'ymasdan bir suyagini ham xillab, kallalarini ham xillab akalar o'zlaring bilib endi qiziqarli sotaveramizmi? Sotaveramiz qiziqadiganlarga. Sotilaveradi. Sotilaveradi. Narxi qancha deymiz ya telefonda kelish? Telefonda kelishamiz uni. Holatiga qarab? Holatiga qarab. Telefon qilsalar akalar holatiga qarab telefonda kelishaveradi mana. Chunki sarig'idan qorasidan holatida og'zini semizroq ham bor. Endi 5 xil bir-baravar emas-u? To'ppa-to'g'ri. Har xili bor. Telefon qilsalar video qilib tashlab bo'yin o'lchab berishadi. Haqiqat hammasini bir joyga olaman degan obunachilarimizga narx arzonga berishadi mana. Bayga nechta qo'y chiqadi obshiy? Qo'yxona necha metr? Qo'yxona 20 metr. 20 metr. 20 metr. Mana. Nechta qo'y chiqadi? Bir 100 taga yaqin chiqadi. 100 ta. Endi oxirida bir qiynalib 50 ta. Qiynalib 50 ta. Mana. U yog'ini hisoblayapsizmi? Ha, u yog'ini. Besh mashina o'zida necha metr ikkita qo'ri? Ikkita qo'ri 15 metr chiqib qoladi. Nechta qo'y chiqyapti hozir? Hozir o'zimiz olib kelayotganda 80 ta. 80 ta? 70 ta sig'adi. Bir 50 ta normal turadiganda. 50 ta zo'r turadi. 50 ta zo'r turadi. Shu akalar xullas qo'y boqib foyda olsa bo'ladi. Mana. Ana shu yemni beriladi, bo'ldim shu bilan? Bo'ldi. Bular suv qayda turadi suv? Ha, bitta suv o'zimiz suv olib kelib suvaramiz. Qo'chqorlar pastda ham turishi kerak. Pastda ham qo'chqorlar turadi. Mana, oldida yalama tuzlari bilan turadi. Endi xudo xolasa duo qilib tursan akalar, bundan ham kattaroq qilib biznes qilinadi, ko'proq boqiladi. Ko'proq boqiladi, xudo xolasa narigi videoga mashq ko'ringlar, to'la bo'ladi. Xudo xolasa. Endi buni sotgandan keyin qanaqa pullar, qo'chqorim sovliqmi? Yana xudo xolasa sovliq. Sovliq tez-a, sovliq semirishi tez bo'ladi. Shularga sovliq qilamiz. Daraxtga ham ozor yetkazmasdan mana. Endi chiqarib yuborishgan akalar. Daraxtda. Tuta bu? Ha, tut. Ko'ringlar, tutam demaydi lekin mana. Ko'ringlar? Mana shu 100 yillik tut. 100 yillik tut. 100 yillik. Gap yo'q. Ozor bilmasdan qolib kelganda bu ham. Ota bobolarimizdan qolib ketgan. Mana bu yo'q, shu qo'yxona taraf akalar. O'zlaring ko'rib turibsizlar. Xo'p, ma'lumotlar qolmadi-da? Ma'lumotlar qolmadi. Nomerni aytib oling, keyin qiziq qilib telefon qilsa. 88lik. 88lik. 230. 230. 4555. 4555. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Qo'chqorni ham sotiladingiz-a? Qo'chqorni ham sotiladi. Qo'chqor kerak bo'lsa, qo'chqor, soliq kerak bo'lsa, soliq sotiladi mana. Bu yog'imiz o'sha silos chuqurlar ekan. Silosi ham. Silosi ham yaqinda ochiladi. Silosi ham qo'ylavab o'zini qo'yib yuboradi. Shu hurmatli obunachilar, like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Hammalaringizga kattakon rahmat.